Meni uyga so'rab kelishganda uydagilar. Keling. Salom. Farruxni so'rab kelgandim. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi? Tashqarida go'zal bir qiz akamni so'radi. Ah, bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab qaramagan. Xavotir olmang, shunday dedim. Shoshma, qiziqib qoldim, men ham ko'ray. Kel qizim, senga kim kerak edi? Farruh kerak edi. To'g'ri. Bu bo'lishi mumkin emas. Nima mumkin emas? Tashqarida bir go'zal qiz seni so'radi, lekin ishonmadik. Nima? Qara, bu ham ishonmadi. Aniq ismlar o'xshash. Biroz shoshmangchi. Ah, Farruh va nihoyat. Voy, rostdan akamni so'rabdi. Ah, bu qiz kim o'g'lim? Bu qiz yetakchi menimcha. Ha. Ismim Malak xonim. Bu ko'rinib turibdi. Bizni shaytonda nima ishing bor? Laykni bosib qo'yasizlar.